assalomu alaykum kanalimiz a'zolari jinlar makonining uchinchi qismi ham tayyor bo'ldi va e'tiboringizga saodat ismli bloger sha qizimizni taklif qilamiz mikrofonlarimiz qarshisida saodat jinlar makonining uchinchi qismini sizlar uchun so'zlab beradi qani saodat boshladik assalomu alaykum qo'rquv sevar kanalimiz a'zolari men hozir jinlar makoni haqidagi hikoyani so'zlab bermoqchiman har doimgidek men sizlarni ogohlantiraman hikoyani yuragi bo'shlar homilador ayollar va umuman olganda qo'rqinchli hikoyadan qo'rqadigan kishilar bu hikoyani eshitmasin agarda siz bu hikoyani eshitib o'zingizda qandaydir bir o'zgarishlar sezsangiz siz yoki sizga salbiy ta'sirlar ko'rsatsa buni javobgarligini men o'z bo'ynimga olmayman an'analarimizga sodiq qolgan holatda eshiklarni qulflab oling chiroqlarni o'chiring o'rningizga mahkam joylashib oling quloqchin ya'ni naushniklarni quloqingizga taqib oling agar siz tayyor bo'lsangiz qani unda men hikoyaning 3 qismini o'qishni boshladim jinlar makoni uchinchi qism ko'zimni qaytarib ber ko'zimni ochsam shahar kasalxonasida yotgan ekanman otabek qani qani otabek behol ingradim u sog' salomat boshqa palatada yotibdi lekin o'ziga kelgani yo'q dedi chiroyli hamshira qiz Xudoyga shukr dedim men yotgan palataga ikkita militsiya kirib keldi va mendan bo'lgan voqealarni so'rashdi men tap tortmay hammasini so'zlab berdim ular menga ishonishmadi ular aytishi bo'yicha biz ikkimiz qo'rqib ketganimiz uchun qorong'ida bir birimizga hujum qilgan ekanmiz ularga tushuntirishimga foyda yo'q ekanligiga amin bo'ldim otangizmi onangizmi bormi ayting chaqirtiramiz ha qishloqda lekin ularga ertaga xabar bering meni bunday holatda ko'rishlarini istamayman dedim menga shifoxonada bir hafta qolishimni aytishdi noiloj qondim. shu bilan hammasi tugatdi deb o'ylagandim lekin hammasi endi boshlangan ekan o'sha kuni kechki qadar hamshira qiz bilan suhbatlashib yotdim mening hali yurishga madorim yo'qligi tufayli yolg'iz qoldirmadi hamshira qizning ismi kumush ekan u mening gaplarimga qisman ishongandi kechgacha suhbatlashib yotganimdan so'ng u shu yerda qolishini aytdi agar biror narsa kerak bo'lsa chaqirsam kelishini aytib xonadan chiqib ketdi yana biroz ko'zimga uyqu kelmay yotdim ko'zim ilinganini sezmabman shekilli shu payt eshik g'ichirlashi eshitildi oyoq qadamlari eshitildi kumush bu sizmi biror narsa kerak bo'lsa o'zim chaqirardim eshik tomonga qaradim yuragim orqaga tortib ketdi eshik oldida qizaloq qizchaning qo'llaridan qip qizil qon tomib turardi tilim kalimaga kelmay qo'ydi u jim meni kuzatardi men ham undan ko'zimni uzmasdim u bor kuchi bilan bolalarga xos bo'lmagan ovozda qiyqirib mening yonimga yugurib keldi men yotgan kravat ustiga chiqib mening ustimga o'tirib oldi va qonli qo'llari bilan yuzimni yopdi dimog'imga qon hidi va ta'mi urildi nafas ola olmay qoldim qizaloq esa bu holatimni ko'rib yurakni ezadigan darajada kula boshladi meni uning changalidan qutulishga harakat qilardim lekin ilojini topolmasdim yordam deganimcha o'rnimdan turib ketdim mening ovozim shifoxonani larzaga keltirdi jon holatda qichqirgan ovozimdan kumush yugurib keldi nima bo'ldi sizga nega buncha baqirdingiz biror kishi xonangizga kirdimi juda yomon tush ko'rdim juda yomon menga yordam kerak u chiroqni yoqdi va menga tinchlantiruvchi ukol qilib qo'ydi siz juda qo'rqib ketgansiz shuning evaziga qo'rqinchli tush ko'rgansiz bunday holatlar ko'p uchrab turadi nazarimda o'lib qolgandek bo'ldim qo'rqmang bular o'tib ketadi mayli ko'ndirdingiz qo'rqayotgan bo'lsangiz sizning yoningizda qolaman balkim shunday yomon tush ko'rmassiz to'xtang bu qon qayerdan keldi polda yotgan uh qon tomchilarini ko'rdi bilmayman bilmayman aytsam baribir ishonmaysiz u mening yonimda biroz o'tirdi ko'zim ilingandek bo'ldi ko'zimni ochsam hamshira qiz qchiqib ketgan ekan nazarimda oyoqlarim kuchga to'lgandek edi o'rnimdan turib suv ichish uchun -üç, stakanga suv soldim va ichdim tomog'imga juda qattiq -tık, narsa tiqildi bor kuchim bilan qusib tashladim biroz o'zimga kelib tomog'imda tiqilib qolgan narsaga nazar tashladim yuragim orqaga tortib ketdi chunki men tomog'imdan qusib tashlagan narsa odamning ko'zi ekan hayratdan qotib qoldim tashqaridan chinqiriq ovozi eshitildi qo'rqib oynadan tashqariga qaradim tashqarida hamma joyi qon bo'lib ketgan oq ah ko'ylakdagi sochlari to'zib ketgan kampir ikki bukilib u yoqdan bu yoqqa yugurib men qarayotgan oynaga qarab yig'lab chinqirardi qaytib ber men senga ko'zimni qaytib ber dedim seni bo'laman ko'zim senda ber ko'zimni deya chinqirardi kampir qo'rqqanimdan hamshira qizni topish uchun xonamdan otilib chiqdim va yiqilib tushdim chunki koridor oxiridagi chiqish eshigida tashqaridagi kampir turardi u mening yonimga yugurib keldi men qochishga ulgurmadim u meni yiqitib ko'zimni ber ber ko'zimni ko'zing menda emas jon holatda qichqirdim kampir qah qah otib kulib yubordi u senda u deya uzun tirnoqlarini ko'zlarimga tiqib o'ya boshladi og'riqdan baqira boshladim u ikkita ko'zimni o'yib tashlagandi lekin negadir uni ko'rib turardim yordam deya o'rnimdan turib ketdim tushimga o'xshaydi chunki tong otib bo'lgandi yonimda esa hamshira qiz menga jilmayib qarab o'tirardi kechasi alohsirab chiqdingiz endi bularga ko'nikishimga to'g'ri keladi dedim ha sizning yoningizga do'stlaringiz kelishdi qanaqa do'stlarim dedim hayron qolib shu payt asad do'ston mahmud xonaga kirib kelishdi men hayron qotib qoldim ular o'sha kuni uyga kirishmagan ekanlar o'sha tunda asad qishloqqa qochib ketgan ekan qolgan do'stlarim ham uning izidan ketishgan ekan o'sha şey eski uyga kirib ketgan do'stlarim haqiqiy emas shunchaki o'z makonlariga olib kirish uchun ko'zimizga ko'ringan alvastilarning hiylasi ekaniga amin bo'ldim lekin bu gapimni do'stlarimga aytsam menga ishonishmaydi shunchaki jim yurishim kerak <laughs>